Suhrob Habib brendi so'zi ma'nosi nima? Uni bilaman, qanaqa tipdagi odam nima xohlaydi, nima ko'proq yarashadi, nima taklif bersam o'sha narsa butun garderobida ajralib turadi-da. Chunki siz yo tikishingiz kerak, yo mijoz bilan gaplashishingiz kerak, yo material tanlashingiz kerak, zakaz qilishingiz kerak. Primerka juda ham ko'p protsessda. Xat o'qimadi dedi. Shu gap juda ham sport dizaynerlarning ichida. Diplom o'z yo'liga, bu narsa o'zingiz uchun. Qaychini qanaqa ushlashi, melni chizishi, metr lineyka, bu narsalar praktikada bo'lmagan bo'lsa, juda ham qiyin narsa-da. Assalomu alaykum, Fashion Friends kuzatuvchilar. Bizda bugun yana bir bor intervyu. Bugungi mehmonimiz Suhrob Habib brendi asoschisi Suhrob aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bor vaqt ajratib kelganingiz uchun rahmat kattakon. Sizlarga ham taklif uchun rahmat. Yo'q demasdan vaqt ajratdingiz, juda ham xursand bo'ldik. Unda vaqtni cho'zmasdan tezroq savollarga o'tsak, hammani qiziqtirgan. Eng avvalo o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Xo'p, bizani brendimizga bu yil 10 yil bo'ldi, Suhrob Habib brendiga. Endi brendni boshida tuzishimizdan oldin boshqa sohalarda ham ishlab chiqdik. Endi buni boshqa intervyularda aytib o'tgan edim va ko'pchiligiga shu yo'nalishda faoliyat yuritmoqchiman deganimda ko'pchilik ishonmadi, yaqinlarim. Keyin o'zim chunki brend yaratishdan oldin ko'p san'atkorlar bilan ishlaganman. Ularni kiyintirardi, har xil butiklardan, qatandir shim qaysidir butikdan, kak stilistam da oyoq kiyim, mashinaqa bitib-bitib terardi, chunki kiyim bo'yicha shu biznesda juda ham katta kamchiligi bor edi. O'shaning uchun iloji boricha har xil butiklardan terib bitta look yig'ishga harakat qilardim. Undan keyin aytardim, agar shu o'zimizni bir harakat qilib yig'ganimizda shu hamma muammolarni ko'rib chiqib, iloji boricha bittada hal qilib, shu hammaga komfortni bir yo'nalishni tanlardikki, shu yerda o'zidan ishi bitadigan qilishimiz kerak. Bu ham ish emas ekan. Chunki mana shu yo'nalish bo'shligidan foydalanib morskoy harakatini qilamiz. Mashina shunaqa yuqori darajaga olib chiqamiz va menimcha ko'pchilikni talab takliflari o'sha xohish istagidan kelib chiqib, shunaqa dizaynlar qilib, har xil usulda kiyimlar yaratib, odamlarni iloji bo'lsa talabini qondiramiz dedi. Shu bilan endi men o'zim juda ham qattiq ishonardim, lekin soham butunlay boshqa bo'lgan. Endi o'zim aloqa universitetini bitirganim uchun вообще связист bo'lib turib, и birdaniga shu biznesdan dizaynerlikka o'tib ketganim uchun ko'pchilik hayron ham qoldi-da. Sani yo'nalishi emas, sen nima qilasan bu yerda? Bu sani emas deyshardi-da. Lekin vaqt soat keladi, xudo xolasa hammasini isbotlab, joy-joyiga qo'yib nuqta qo'yamiz shu mavzuga derdim va hozirgi paytda o'sha hamma ishonmaganlar birinchilar qatorida juda ham kuzatib xursand bo'lganmiz. Katta yutuqlarga erishyapsiz. Yanada ko'proq va balandroq cho'qqilarni zabt etishlarini tilab qolamiz deb hamisha qo'llab-quvvatlab yozib turishadi. Hozirgi kunda avval morskoy edi. Hozir endi женский yo'nalishni yo'lga qo'ydik, детский yo'nalishni yo'lga qo'ydik, chunki moda bo'lib ketdi ko'proq family looklar, ota-bola, ona-bola, oilaviy kiyimlar. Shuning uchun ham shu yo'nalishlarni ham o'ylab chiqib qarasak, qo'limizdan keladi chiroyli hammasini sifatli qilishga va shu mijozlar xohlaydigan talabda qilib berishga tayyorligimizni bildirib, shu narsalarni ham yo'lga qo'ydik va endi o'zimizning brendda 10 yil davomida ishlaganimiz uchun bemalol kengaytirish ilojisi borligini bilib, shu narsani yanada rivojlantirdik. Hozir aytib o'tganingizdek, aloqa institutida bitirganmandingiz. Bu dizaynerlik sohasiga kirishingizdan oldin qayonidir o'qiganmisiz, bitirganmisiz yoki o'zingizda bo'lgan? Endi hamma narsa o'zimda qiziqish bo'lgan, lekin o'qimaganman ham. Hech qanaqa bu sohada unaqa ma'lumot, diplom, sertifikat ham yo'q-da. Chista o'zim shu narsani bilib, ko'rib, shu narsani xudo xohlasa isbotlab beramanki, bu yerda endi ko'pchilik o'ylaydi,
tikishni bilsa yoki bir chizishni bilsa o'shandagina nimagadir erishadi deb. Просто dizayner bilan tikuvchining farqi bor. Chunki dizayner endi как boshga o'xshagandek xuddi binoni qurishda arxitektor общий proyektini qiladi, keyin уже quruvchilar ishni boshlaydi-da. Misol uchun quruvchi bo'lgani bilan 20 yildan beri har xil bino qurgani bilan u hozir ro'zda qanaqadir Burj Khalifaga o'xshagan yoki bir shunga o'xshagan zamonaviy binoni qurish kerak deb material olib kelsangiz, bosh qotib turadi-da. Misol bu yerda ham xuddi shu. Ras yengillik kiritayotsam, qanaqadir kolleksiya, qanaqadir pokazga tayyorgarlikmi yoki sani boshqalardan nima farqing bor, nima yengillik kirita olasan shu sohada ekansan degan narsa bor. Chunki ko'pchilik o'zimizdan ham o'tgan, tikishni bilgani bir, lekin o'ylaydiki, dizaynerlik ham qo'limdan kelar ekan deb o'ylashadi-da. Chunki men uje ko'p 10 yil davomida har xil mijozlar bilan ishlab, ularni talab takliflari, injiqligi, har xil xohishlarini yoddan bilib olganim uchun uje bilaman qanaqa tipdagi odam nima xohlaydi, nima ko'proq yarashadi, nima taklif bersam, o'sha narsa butun garderobida ajralib turadi-da. Chunki meni maqsadim kiyimni oldi, bitta kiyaman bo'ldi, boshqa kiymayman deydi, lekin shunchalik komfortni chiroyli bo'lsinki, shu narsa atrofdagilarga ham sezilib, shu odamni juda ham kiyim yarashgan yoki sanga shu stil juda ham mos ekan, shu narsani ko'proq qo'llab kiyib turishing kerak, mana shu narsa lekin sanga juda ham yarashibdi desa, iloji boricha yechmasdan kiysa-da, o'sha odamni ketidan ko'rgan bilganlar menga yangi mijoz bo'lib kelish kerak edi. Misol uchun ko'p eshitaman, dizayner ishi bu sohada juda ham baland. Ko'pchilik, "Ha, men ham dizaynerim bo'lsam bo'lar ekan, ham tikaman, ham mijozlar bilan gaplashaman." Bu o'zi qiyin ish. Siz yo tikishingiz kerak, yo mijoz bilan gaplashishingiz kerak, yo material tanlashingiz kerak, zakaz qilishingiz kerak, primerka juda ham ko'p protsessda. Dizaynerlik o'zi bitta soha uje bo'ldi. U tikishni biladi, bilmaydi, bu uje ikkinchi masala. O'shaning uchun ham men ko'p cho'nchingizga kiradigan pullar hisoblash shartda. O'shaning uchun ham bu borada ko'p har xil sportni mavzular bo'lgan. O'shaning uchun ham qilib ko'r, qo'lingdan kelsa omadingni bersan, lekin bu narsa ham oson emas, chunki men taklif beraman yoki men misol uchun yangi kolleksiya qilib o'zim yonimdan tiktiraman, fotosessiya, videoroliklar olamiz, ommaga qo'yamiz. Bu hamma narsa o'zimizning xarajat, o'zimizning ish ko'rsatishda. O'shandan kelib chiqib mijoz bizani ishimizni ko'radi. Mana nalichida bor, telefon qilishi mumkin, yozishi mumkin, lekin kelib ko'ring, sifatimizga yoqsa, g'oyasi o'sha materiallar hammasi yoqsa, xuddi shunaqa qilib beramiz, razmeringizni olib beramiz-da, lekin shu narsaga ham ko'p pul sarflanadi, reklamaga ham, o'sha narsani yaratib showroomga ilishga ham. Lekin ko'pchilik pul tikishga qo'rqadi. Misol uchun 15-20 yildan beri tikadigan bolalar bilan ishlaganman. Men endi 3-4 yil, 5 yil bo'lgan bo'lsa, ular 15 yildan beri tikadi-da. Ba'zi payt shunaqa bo'lgan. O'shaning uchun ham dizaynerlikni bu taraflama katta yutug'i ham shunda, ko'ra bilish, qo'rqmasdan pul tikish va onamga mijozni ishonchini qozonish va to'g'ri maslahat berish. Iloji boricha agar yarashmasa yoki to'g'ri kelmasa oldindan aytish kerak, chunki bizani ishimizni o'sha odamda ko'rinish kerak. Primerni u odam boshqa odam, yanada chiroyli. Misol uchun kelinlarni ham salonlarga borsa chiroyli bo'yashadi, ko'ylaklarni kiydirib, sochlarni ko'katga qilgandan keyin вообще boshqa odam bo'ladi. To'ydan oldin ko'rinish boshqa, to'y kuni boshqa, shu narsalar bor-da. Xuddi shunaqa kiyovlarni ham hamma narsasini joy-joyida qilsa, agar yoki liboy mijozni menimcha hamma ham chiroyli kiyim uhud bo'lsa, menimcha hammaga ham yoqadi. O'sha narsani faqat to'g'ri taklif bilish kerak. Hozir aytib o'tganingizdek, hech qayerda o'qimadi dedingiz. Shu gap juda ham sportni dizaynerlarni ichida dizayner o'qish kerak, nimadir o'rganish kerak deb, lekin dizayner bu siz aytib o'tganingizdek, stil yaratishni biladigan inson, odamlarni xarakter tushunadigan inson. Lekin ko'pgina manaqa musodara shundan kelib qoladi. O'qimasa bo'lmaydi, dizayner bo'la olmaysiz. Yo, endi har bitta soha. Shunga qanaqa qaraysiz? Shartmi yoki shart emasmi? Endi o'qisangiz
Endi o'qisangiz bu yana bitta foyda, lekin hamma narsa baribir praktikadan kelib chiqadi. Chunki o'qidim, diplom oldim, men endi mutaxassisman yoki ustaman deb ayta olmaysiz. Chunki bilasiz, endi diplom o'z yo'liga, bu narsa o'zingiz uchun. Qatkadir borib, mana institut bitirdim, diplomim bor, ishga olinglar desangiz, bo'ldi, mana 50 ming tarni ish qilib ko'r, qo'lingdan kelsa o'shanga qarab senga ish beramiz yoki o'shanga qarab oyligingni belgilaymiz deyishadi. Bu yerda ham xuddi shu. O'qiyapsiz, siz teoretikki bazani yig'dingiz. Bu hamma narsa prosta kallada, lekin shu narsani amalda mana senga 2 metr material, misol uchun menga mana qa ko'yini yoki mana qa kostyum tikib bera olasizmi? 4 yil o'qibsan desa, qaychana qanaqa ushlashi, melni chizishi, metr lineyka, bu narsalar praktikada bo'lmagan bo'lsa, juda ham qiyin narsa-da. O'shaning uchun xuddi siz kompyuterda mashinani haydaysiz, ustasiz, lekin mana realni mashina, mana kalit haydab kelgan desa, уже qatdan zavod qilish, gaz tormoz, spleni hamma narsasini уже qidirib qoladi. Birinchi marta o'tirgan odam bo'lsa, bu odam xuddi shuda. Diplom kerak, o'qsa hayot davomida shu narsalar balki kerak bo'ladi. Bu narsani zarari yo'q, lekin parallelni o'qib turib, o'rgangan narsasini agar amalda qo'llab ketursa, unda natija 2 barobar tezlashadi. To'g'ri, shu narsaga hammadan so'raymiz, chunki kerakli savol. Endi misol uchun 100% diplom uchun o'qiyman, misol qanaqadir kurslarga borishadi, bitirdim deb, lekin odamni o'ziga bog'liq. Bir xilni qabul qiladi, yillab o'qibam, tushunmaydiganlar bor. Misol uchun menda o'zimda bitta shogird bola bo'lib keldi. 2 oy shogird bo'lib tushib, o'sha bola shunaqa darajada o'rganib ketdik, endi 100% bo'lmasa ham bir 60% o'rgandi. Men uni ishini ko'rib, harakatini ko'rib, 3-chi oy men sendan pul olmayman dedim. Prosta ishlab ko'rchi dedim. Agar yaxshi bo'lib, shu 2 oy davomida o'rgangan narsangni hozirgi o'zda agar davom ettira olsang, men daje keyingi oydan senga pul to'layman, o'zim ishga olaman. Ish jarayonida o'rganib ketaverasan qolgan narsalarni. Bo'ldi, sen shunchalik tez qabul qildingki, menga chunki postoyanni yangi odam kerak. Agar bunaqa bolalar, qizlar agar bo'ladigan bo'lsa, tez qabul qiladigan juda ham zo'rda, chunki har doim zarur ishlar, har xil nozik mijozlar bo'ladi, so'rashini deydigan paytlar bo'ladi. Endi odamingiz, komandangiz yaxshi mutaxassislardan iborat bo'lib yoki bir malakali bo'lsa, ishni ham tez qila olasiz, qisqa vaqt ichida sifatli narsani ham chiqarib bersa bo'ladi-da. O'shaning uchun undan keyin men aytdimki, men o'zim senga pul to'layman. Menga to'langan pulingni kerak bo'lsa bir oyda oshiq bilan ham chiqarasan dedim-da. Shu bilan ishlab berdi, juda ham zo'r, menga ma'qul keldi. Bo'ldi, keyingi oydan pulli ishni boshlaymiz dedim. Hozir o'zida juda ham yaxshi aborot olib ketyapti. Endi maksimalni o'rganib, bizada borini hozir o'rgandi, endi sekin-sekin chetga olib chiqib, yana malakasini oshirish niyatim bor. Endi ko'p ishchilarim bir-bir olib chiqib aylantirib ko'rsatib turamiz, har xil da har xil misol uchun brendlarni kiyimlarini olib kelib qolishadi, bir xil yaqin mijozlarimiz shuni azgin toraytirib bering yoki bir ko'rib bering deb o'sha paytda yig'ib, mana mana bu brend bularniki, mana bunaqa yo'nalish ekan yoki o'zimiz har yili chet elga chiqamiz, yangi kolleksiya tam 24-25 yil yoki tam o'tgan yil 23-24 bo'lsa, endi chet elda hamma narsa bir yil oldin yuradi. Ko'ramiz, nimasi bilan farq qilyapti? Materialimi, tikilish usulimi, qanaqadir dizayn taraflarimi, yana qanaqa qo'shimchalar kiritishgan? Chunki endi g'oyalar ko'p, hamma bir-biridan ajralgisi keladi deb. O'shaning uchun biz ham zamon bilan ham nafas yurib, izlanib, hammani kuzatib va общий итогiga kelib xulosa chiqarib, o'zimizda ham qanaqadir o'zgarishlar kiritamiz. O'shaning uchun men o'zimizga, brendimizga pul tikib, sarflab o'sish uchun pul ayamayman. Har doim kerakligicha sarflashga tayyor turaman, chunki bu narsa kerak. Zamon talabi bu, nafaqat o'zimmi yoki bir boshqalarni, chunki mijozlar o'sha brendlarni ko'radimi yoki bir yangi rasm videolarni ko'rgandan keyin xohlab qoladi. Aka, bizada mana shu narsalar qilsa bo'ladimi, ilojisi bormi deyishadi-da. Конечно, buni 100% iloji bor. Bula qilganmi, biz ham qilamiz deymiz-da, chunki ko'pchilik o'ylaydi, endi menimcha bunaqa zo'r chiqmasa kerak deb o'ylashadi-da, sal bahoni pastroq berishadi. Qo'y bering, bo'ldi. Qilib beringlar, yoqmasa mayli, pulingiz ham kerak emas, o'zimizga ham qiziq.
sizni talabingizni qondirish uchun biz tayyormiz, davay qilib ko'ramiz. O'zimizga ham qiziq deymiz, lekin Xudoga shukr o'sha narsalar o'ylaganimizdan ham ko'zda tutilganidan ham zo'r chiqadi. Mijozlar har doim xursand bo'lib ketishadi. O'shaning uchun tavakkal qilishdan qo'rqmaymiz, eksperiment qilishdan qo'rqmaymiz, har doim iloji boricha zamon bilan ham nafas yurishga harakat qilamiz. Sihrob Habib brendi so'zi ma'nosi nima? U taxallusizmi yoki o'zingiz ismingizdan? Endi men o'zim Sihrob ismim, familiya Rahimov, otchitva Habibullayevich, adam ismlari Habibulla. O'shaning uchun Sihrob Habibullayevich emas, endi qisqa qilib Sihrob Habib qo'ydim. Keyin orada o'g'lim tug'ildi. Keyin uje xudo xolasa biz o'sha 15-20 25 yil davomida ishlab shu brendni agar dunyo miqyosida olib chiqib olsa, bu yog'ini balki qiziq bo'lsa, keyin davom ettirar deb o'sha yaxshi niyatda keyin Habib deb ism qo'ydi. Xudo xolasa balki qiziqsa, agar davom ettiraman desa, mana tayyor brend, agar u yog'iga olib ketaman, o'zim faoliyat yuritaman desa, xursand bo'lamiz. Atak ism o'chistodan kelib chiqib Habibullayevich bo'lgan uchun Habib deb qo'yuvdim. Qisqagina. Hamma dizaynerlarning o'zini DNKsi bo'ladi, brendini. Sizning brendingizning DNKsi. Endi aniq bitta DNK yo'q. Misol uchun bitta ko'rganda ma'mus xarob Habibki deb aytadigan darajada bir fishka yoki bir yengillik yaratmaganmiz, no endi sifat bo'yicha ajralib turadi. Kimdir bizani yoqalarimizni sal formasidan bilishi mumkin. Shimlarni ozgina dizaynidan farq qilishi mumkin. No, lekin 100% prim bitta ko'rganda yoki bir o'zimizdan logotipni chiqatib ishlatib, hali bu darajada ana o'zimizni logotip yoki brendni har bir print qilib material ustiga qoplaydigan darajaga kelmadi. No, lekin unaqa 100% ko'rganda prim bizaniki deydigan hali hech narsa qilganimiz yo'q. Obshida maksimal harakat qilamiz. No, biladigan biladi. Ajrata olaydi. Qanchada yurgan odamlar. Endi biladi. Moda sizning uchun nima? Endi moda to'g'risini aytganda ko'proq qulay kiyim, yarashadigan kiyim. Masalan, uchun bir xil modada keng shimam kiyib olishi mumkin. Kimdirlar oversize narsalar kiyishi ham mumkin. Hammaga ham yarashavermaydi-da. Kimdir ana yirtiq narsalar yoki kloshlar bugun moda bo'lsa, men ham o'shani kiysam, men ham trendda bo'lar ekanman deydigan narsa emas. Moda har doim odamni o'ziga yarashadigan, o'zi hayotda qanaqa bo'lsa, ishlaydigan ishi yoki bir yurg'izadigan faoliyatidan kelib chiqib kiyinsin deyman-da. Misol uchun o'zi jiddiyroq bir aqlliroq odam bo'lsa, rangli bir sportivni kiyinmaydi baribir. O'sha o'zini stilida yoki klassika yoki casual smart stilida shu o'zini yo'nalishida qolgani yaxshi. O'sha narsa prim unikligi bilinadi. Shuning uchun men moda ekanda mana hammani zamonaviy kiyintirishga harakat qilib, ularga taklif berolmayman. Iloj boricha shu necha yil bo'lsa ham har doim chiroyli va didli va qimmat ko'rinishni xohlayman. Iloj boricha bizani gap biz haqimizda ochilganda ham o'sha qimmatligi prim elitni, elegantni degan narsalar tilga olinishini xohlayman deb. O'shaning uchun ham ko'proq har doim shu narsani ustida ishlaymiz. Mana qiziq savolingizga o'tsak, oldin sizga yoqmagan, lekin hozirgi kunda kelib brendga aylangan narsa nima? Masalan, uchun hozir oversize o'tgan yil moda bo'lsa, hozirgi kelib sizga yoqmay qolgan. Oldi yoqmagan, lekin uje hozir modga kirgandan keyin sizga yoqib qoldi shu narsa. Endi menga endi yoqmagani oldin shimli sal balandroq, pastroq pasatga edi. Keyin sal balanini tikib ko'rdi, chunki ko'p Yevropada shu narsa boshlangandan keyin bizda hali bu narsa qo'llanilmagan edi. 3-4 marta shimlarni visoki pasatgada tikish harakatini boshladik. Ikkita skladkada qildik, sal kengroq, sal balandroq. Endi конечно ozgina ozg'irroqligi juda ham chiroyli turadi. Endi qorni borlarda ozgina diskomfort bo'lishi mumkin. O'sha shimni kiyganda obshi oynada qaraganda bir boshida kulgili ham ko'rindi, bir o'zimizga qabul ham qila olmadi, lekin qulayligini hisobga olib shu narsani bir
tez-tez rasmlarda, videolarda qo'llash boshlaganimizdan keyin buni komfortligini tushunib ommaga yetkazganimizdan keyin ko'pchilik qiziqib qoldi. Shu narsadan men ham kiymoqchiman, men ham bir kuzatib yuruvdim. Bizda shuda, agar bitta ikkita kimdir odam qilsa, unaqa katta e'tibor bo'lmaydi. Agar ko'pchilik sekin-sekin bitta deb bo'lib ketsa, ha, mana shu moda ekan, kiyishim kerak deydi. Shuning uchun bizda shu sal yengillikni ozgina yetkazish qiyinroq. Chunki hamma ham boshida tushunmaydi, g'alati emasmi, bir o'rtalarim kulishi mumkin. Ha, ertaga keyin men o'rtalarim oldi kulgi bo'lib qolmaymanmi deb. Lekin shu narsa u kuzatadigan yoki u hurmat qiladigan bilgan odamni kiygandan keyin u uchun shu obro' bo'ladi, ya, ani ham kiyyapti-yuz, значит, bu narsa normal ekan. Bemalol borib xarid qilsam yoki buyurtma bersam bo'lar ekan deydi-da. O'shanda высокий посадкали shimlarni g'alati degandan keyin kiyib o'zimizni shu narsalarni har bir taraflama komfortligini sezganimizdan keyin o'sha haligacha shimlarimizni shunaqa stilda tikib davom etyapmiz. Nohoz hozirgi kunda ko'payib ketdi. Lekin sekin-sekin hamma tushungandan keyin do'konlar ham shu narsaga o'tishdi, oddiy bozorlarda ham ko'payib qoldi. Mana shu deng. Shuning uchun ham shu narsa boshida bizga g'alati ko'ringan edi. Lekin hozir trendda. Hozir trendda, lekin oversize narsani o'zim yomon ko'raman. Balki qizlarga yarashishi mumkin, lekin bolalarga men to'g'risi tasavvur qila olmayman. Darsa so'rashsa ham nima qilasan deyman. Bu bugun moda bo'lishi mumkin, lekin sen arzon narsa olmayapsan. Meni xohlardimki, endi shuncha mehnat qilding, sen shuncha pul sarflayapsan, shu narsa ko'proq xizmat qilsinki, yillar vaqt davomida shu narsa iloji boricha yotmasin garderobda, modasi o'tdi. Aytib olmayman, uje orqada qolib ketayotgandek bo'lib qolaman deb. O'shaning uchun shunaqa narsa olginki, любой garderobingda maksimal kiyiming bilan kombinatsiya qila olsang ham stilni ko'rinursin deyman. To'g'ri. Siz yoqtirib kiyadigan 3ta kiyim brendi. Endi to'g'risini aytsam, oxirgi bir 5 yil faqat o'zimni kiyimimni kiyishni boshladim. Chunki undan oldin men ham svobodni stilda edim. Futbolkalar, krossovka, jinsilar, har xil sliplarda vaqt o'tib 3-4ta mijozimiz aka shuncha kostyum tikasiz, nimaga o'zingiz kiymaysiz dedi. Endi bu borada har xil xayolingizda fikr aylanadi. Xuddi nima o'zingni mahsulotingni o'zing kiymayapsan, boshqalarga taklif qilsan, yo hali bormi yoki o'zingga ravo ko'rmaysanmi deydi, yoki bu gapni ichida uyalmaysan, men kostyum ishim klassikada yuribsan deydi, lekin o'zing tikayotgan yoki yuritayotgan faoliyatingga mos ko'rinishga ega emassan deb, yo sal tanbeh berib o'tdimikanam deysizda, har xil variant keladi o'sha payt. Keyin bitta narsani bildim, o'sha paytda agar kiyimni kuchi juda ham muhimligini o'shandan keyin stilni o'zgartirib 5 yil уже shu klassikadaman, undan oldin yurganimda mijozlarga narxini hisoblaganimda turadigan kostyumni aytgan narxingizni yarimini berardi, bir 60%ini. To'g'ri kelsa mana shu zaklar boshlangan derdi. Chunki bundoq qaraydi-da, turishingizni o'zi aytayotgan narxingizga to'g'ri kelmayapti-da. Ma'lumni beraman, agar to'g'ri kelsa men boshla derdi. Bo'lmasa mayli aylanib ko'raveringiz, lekin уже o'zingiz chiroyli klassikchi shu stilni tanlab, уже obrazingiz ham aytayotgan mahsulotingizni ko'rinishiga bir xil bo'lsa, odamlar o'shanga qarab turib, уже suvdalashish ham yo'q. Agar iloji boricha yana o'tadigan joyi bo'lsa, xursand bo'lamiz. Bo'lmasa mayli, agar sizga ham og'irlik qilmasa deb shu narsa ham rol o'ynaganini sezdim-da, chunki baribir o'sha faqat klassikadaman, chunki oxirgi 5 yil shu stilda yurganimda yaqin bo'lgan mijozlar ko'rishadi ham, aka, menimcha kostyum shimda ham xulasangiz kerak deyishadi-da, уже shu darajada ko'raverganidan, chunki yakshanba ham kerak bo'lsa, endi formada bo'lishimiz kerak deymiz, o'zi dam olish kuni, lekin oddiy ana krossovkada yoki bir shalvarda chiqa olmayman-da, chunki уже o'zimga yetib ko'ra olmayman, garderobda ham menimcha sportivkam ham yo'q. Dam olishga ham kostyumda boraman. Endi dam olishga endi bitta ikkita svobodniroq shimlar, mana shu ana tenniska yoki pololar bo'lishi mumkin. Lekin jinsi kiymaganimga bir 4-5 yil bo'ldi. Futbolka ham asosan uyda,
Ну, дам олишга чиқса энди мажбур комфортный кийим кийишга ҳаракат қиламиз. Энди ҳар ҳолда шу тазгина костюмдан чарчаганимиз билинсин деб. Hozirgi kunda kollaboratsiya degan tushuncha juda ham keng tarqalmoqda. Hamma dizayner kollaboratsiya qilib boryapti. Sizda ham imkon bo'lganda qaysi dizayner bilan kollaboratsiya qilgan bo'lardingiz? O'zbekistonda, agar O'zbekistonda bo'lmasa, chet ellik dizayner bilan. Endi bu narsani lekin o'ylab ko'rganim yo'q. Endi baribir bizada shunaqa tushuncha bo'lib qoldi. Milliy matolardan tikilgan narsalar baribir женский, chunki ko'proq shok bo'lgani uchun Энди эркинлиги ипак харом бўлгани учун энди биз аралашмадик. И кўпроқ баъзи бизаники бўли жиддийроқ юналиш бўлганига ўзимизникилар билан ҳали ўйлаб кўрмадик. Лекин агар яхши таклиф бўлса, албатта кўриб ўйлаб маслаҳатлашиб кўрардик, лекин бу нарсани ҳеч ўйламаган эканман. Совместный нимадир қилиши, балки общий показларда қатнашиб, шу нарсаларни сал яна ривожига ҳисса қўшиб, бир-бирмиз билан танишиб, ҳаммани ишини кўриб, ўшанда агар келиш даражаси кўпроқ бўлмаса, лекин мамнақа кундалик ҳаётда ҳеч ким билан алоқа қилмайди. Яқиндан деярли ҳеч ким ишини кўра олмайсиз, чунки мен ўзим ҳам деярли унақа ўзимизни локальный дизайнерлар билан ҳар доим ҳам гаплашаверманман. Бир-бир иш бўйича агар бўлмаса, атака энди билиб тураман кимга тикаётганини. Лекин агар яхши таклиф бўлса, бир шу нарсаларга мос, бир янги қанағадир коллекция қилиш керак бўлса, конечно, қилсак бўлади. Ҳамма дизайнерларнинг ўзини ўқув курси, шогирдлари бўлади. Сухроб Хабиб брендида шогирдлар олишадими ёки ўқув курслари борми? Курсларимиз йўқ, чунки мастерлар ҳар доим ишда, улар алоҳида дарс бериб, шогирдларга вақт ажрата олмайди, чунки саноқли бўлгани учун ҳам ҳар доим ишлар кетма-кетлиги расписаниясы қўйилгани учун ортича чалғишга вақти йўқ. Энди оламиз ҳам кўп эмас. Максимум 2-та ёки 3-та шогирд ола олаймиз 3 ой, 6 ой давомида. Энди уни ҳам нима ўрганишга қараб, шимми ёки койни, нимча, там костюм ёки пальто шу юналиш бўйича кераклигини айтамиз ва ўша муддатини тахминан этиб ўтамиз. Лекин у этилган муддатда олиш, олмаслик яна этиб ўтаман одамни ўзига боғлиқ, чунки ҳар доим ҳам ҳамма кўрсатилган этилган нарсани биттада қабул қила олмайди. И кўпроқ этилда иш давомида шу нарса қўлланилади, ўрганиш жараёни кўпроқ, чунки кўравериб, унга вазифа беравериб, шу ёрда ўзида хатосини устида тўғрилаб, этиб ўтилгандан кейин бир адашади, икки адашади, учинчисида ўша нарсани ўхшатиб чиқариб беради. Чунки бизда ҳали унақа ўқиб кимдир битириб кетган, ўзи ателье очган бўлса ҳам bemalol yurg'izib ketyapti. Haligacha yopilib ketib boshqa yo'nalishga o'tib ketdim, o'zimni shu sohada topolmadim deganlar yo'q. Lekin kam shogird chiqargan bo'lsak ham, lekin hammasi hozir o'zini mijozlariga ega, o'zini o'sha shaharlarida nomiga ega. Eng qiziq savollarimizdan bittasi, o'zbekchilikni bilasiz, birovni pulini hisoblashni yaxshi ko'rishadi. Kiyimlaringiz necha puldan necha pulgacha boshlanadi? Энди бизда кўпроқ минимал агар олиб қарайдиган бўлса, турецкини ҳам энг яхши сифатлиси таклиф берилади. Улар ҳам где-то 6-6,5 миллионлардан бошланади. Чунки унга мос фурнитуралар ҳам танланади, оддий Хитой ёки арзон нарсалар ишлатмаймиз. Мастерларимиз ҳам яхши пул олади, чунки ҳар битта иш қимматини ҳам арзонини ҳам иложи борича бир хил меҳр билан тикишга ҳаракат қилишади ва ўша қиммат кўринишга эга костюм қилиб беришга ҳаракат қилишади. Энди ану одамми, кимдир имконияти бор, кимдирники йўқ, бу дегани саники арзонроқ шунақа кўринишга эга бўлиб қолади. Ану кўпроқ пул берса, буники зўр бўлиши керак деган нарса йўқ. Бу фақат асосан рол материалда бўлади.
Atak iş boyunca değerli bir xil yondashadi. Shu summaning ichida material fornituras ham bor. Tayyor kostyum shuni narxi shu. Naqa juda ham 5 yilni emas. Endi hozirgi paytda realni individualni baribir tikilgandan keyin 100% do'konlarni narxidan ajralishi aniq, chunki sizni xohishingiz, sizni qomatingizdan kelib chiqib har bir nima deydi, tanani qismini, o'lchamini olib, pandgon qilinib, primerka qilib, o'sha narsalarni sizga moslab chiqarish o'zi qiyinroq bo'lgani uchun ham puli ham o'shanga yarasha. Do'kondan olishadi, arzonroq deyishadi. Qorni borligi uchun ikkita razmer katta olish kerak. Oldi taqilish uchun ikkita razmer katta olgandan keyin 100% yelkasi katta bo'ladi, qo'l uzun bo'ladi. Yelkani olish kerak. Kostyumni uzunligidan olish kerak. Endi agar yaxshi biladigan odam perizelka qilsa, o'sha narsani grammatni maromiga yetkazib, o'ziga moslab qilib beradi. Lekin agar oddiy arzonroq ateliyega olib kirsa, u narsani yana battar rasvos chiqadi, chunki bir-ikki marta olib kelishgan, adashib berib qo'yibmiz, shu narsa buzilib qoldi, to'g'rilash ilojisi bormi deb ko'rganimizda juda ham rasvo perizelka qilingan. Уже iloji yo'q edi. Xuddi shunaqa shimlada ham ish ko'payadi, kengligidan uni yoyib boshdan yig'ish kerak. Уже deyarli bitta kostyumni tikish vaqti ketgani uchun men ko'p marta aytaman, bizga bu narsa to'g'ri kelmaydi yoki pul taraflama sizga to'g'ri kelmaydi. Chunki buni vaqtiga biz yangi narsa tiksak, bizga osonroq tezroq bitadi deymiz-da. O'shaning uchun ham tavsiya qilaman. Agar ni standart bo'lsa, iloji boricha tiktirgan yaxshi. Mayli kimga bo'lsa ham, yaxshi bir tikuvchiga, mutaxassisga borib, o'lchamini olib tiktirgani yaxshi. Aytib o'tdingiz, уже женский yo'nalishga ham, liniyaga ham qo'ydik deb. Bilasiz, мужской костюмы тонкостьлары бор, женскийдан ko'ra ancha qiyinroq deb aytishadi. To'g'ri. Shu qanaqasidan bilsa bo'ladi uni qiyinchiliklarini? Nima qaysi joylarida bo'ladi? Endi eng asosiy joyi yoqasi bilan yenga o'rnatilishi. Endi kostyumi o'zi silueti, odamga turishi, o'sha aytganimdek, yoqasi bizaniki sal boshqalarniki nisbatan ajralib turishi mumkin. Kattaligi bilan, shakli bilan va o'sha ko'p marta ko'pchilik endi yengini turishini ham inobatga oladi. Shimlarimizni turishi har doim mijozga iloji boricha komfortniroq, qulayroq qilishga harakat qilamiz. Xoh u nima deydi, anu ne standart bo'lgani bilan juda ham katta razmerda bo'lsa ham, iloji boricha o'ziga maksimal qulay va shinamgina chiroyli qilib o'tkazishga harakat qilamiz. Endi bir xillarda kompleks bo'ladi, baribir menga yarashmaydi. Men kostyumda kulgili ko'rinib qolsam kerak deb. Endi iloji boricha o'sha narsalarni, hamma narsani hisobini olib, o'zini juda ham chiroyli ko'rsatishga harakat qilamiz va o'sha bitgandan keyin, конечно, kostyumni tikdingiz, kiydirdingiz, u endi ko'zga ko'rinmaydi. Iloji boricha obshi ko'ynidan tortib o'sha babichkasimi, galstugmi, aksessuarlari to'yganmi, uchrashuvganmi, tadbirganmi, o'shanga qarab turib moslaymiz, oyoq kiyimlar bilan kiydirib, bitta obrazini yaratib, mana endi bitta oynaga qarasangiz, oxirgi shtrixlar qoldi, endi sochlarni kulatki qilib, agar sal kantovkalarni to'g'rilasangiz, menimcha ideal darajada bo'ldi deb o'ylayman deymiz. O'shanda уже total look ko'rgandan keyin odam уже fikri o'zgaradi. Rostdan ham bunaqa shu paytgacha do'konda olganimda bunaqa ko'rinishga ega bo'lmaganman deyishadi-da. Baribir har bitta ishni ustasi qilgani yaxshi. To'g'ri. Chumchuq so'ysa ham qassobsiz. Shunisi bor gap. 10 yil davomida menimcha juda ham ko'pgina pokazlarda qatnashgan bo'lsangiz kerak. Shu vaqtda aytib bersangiz, mirovoy pokazlarda ham ko'rdim, Instagramingizda O'zbekistonda ham qatnashgan ekansiz. Yo, O'zbekistondagi qaysi organizatsiyalarni bilasiz, shu pokazlarni mirovoy darajada o'tkazadigan? Endi O'zbekistonda O'zbekiston Fashion Week'da qatnashdik. Yozgi, qishki sezonida 2 marta, undan tashqari Fashion Expo'da qatnashdik. Endi Fashion Expo'ni tashkil topganiga ko'p ham bo'lmadi. Menimcha, mana keyingi sezoni 5-sezon bo'ladi, 4-tasi o'tdi.
O'zbekiston Fashion Week'da ham xuddi shu ularda ham jang unaqa katta sezon bo'lgani yo'q. No, hozirgi paytda ijtimoiy tarmoqlar juda ham ko'pgina zamitga ega bo'lishmoqda. Endi o'shanga endi ulardan tashqari misol uchun o'zimizda qatnashdik, chet ellarnikini ham ko'rib o'tdik. Oxirgi mana nestandartni pokazlardan bittasi Bakuda bo'lib o'tdi. Chunki ko'p pokazlar asosan binoning ichida bo'ladi, har xil zallarda bu jumla quriladi. Lekin Bakuda yozgi summer fashion bo'ldi. U yerda pokaz prem Sibrizda bo'ldi. Kurortni zona qum ustida pojum qilindi, atrofga mehmonlar o'tkazildi, monitor, muzika, kokteylni barlar har xil takoy atmosfera ham juda ham zo'r shunaqa kayfiyat ko'taradigan bo'ldiki, chunki biz ko'proq klassik etik o'rganimizga bizga taklif tushdi, shu narsani o'ylab turibmiz. Agar keladigan bo'lsanglar, qatnashadigan bo'lsanglar xursand bo'lardik. Chunki bilamiz, endi sizlarni sal yo'nalishingiz boshqa. Davayte standartni buzamiz-da. Bir sizlar ham o'zingizlarni sinab ko'rasizlar. Birgalikda shu narsani yaratib ko'ramiz deyishgandi. Bizga ma'qul keldi va plyajni o'sha pijamali stilda, shu shortik, ko'ynaklar har xil shu yozgi, bahorgi kolleksiyani qilib o'sha yerda ishtirok etgan edi. Juda ham chiroyli chiqqan. Bu dashni va juda ham chiroyli. Juda ham, chunki ko'pchiligi yoqqan edi. Kelganimda keyin o'zimizning mijozlar ko'pchilik so'radi. Endi baribir men asosan tikilgan standart razmerlarimni ko'pchilik biladi. Shuning uchun ham sraz yozishdi, aka, mana bu kiyimingizni olib qo'yasiz, bo'ldi, sotildi deb hisoblaring. Buni men olaman, buni hech kim bizlarga aytmaydi. Kelganimcha уже deyarli 70%ini sotib oldim-da. Kelgandagi faqat tarqatdim bo'ldi. Keril joyini korrektirovka qilib, o'ziga padgon qilib, chunki bu narsa o'zi svobodni bo'lgani uchun ko'pchiligi yoqdi. Chunki materiallar ham hammasi tabiiy tikilgan, juda ham yumshoq, badanga yoqimli. Undan tashqari o'sha Qozog'istonda misol uchun menga yoqadi. Ko'p marta borganman Kazakhstan Fashion Week'ga ham. Juda ham pokazi yuqori darajada o'tadi. Xo'x, chet ellarda ham ishtirok etgan bo'lsak ham bu darajada bo'lmagan. Qozog'istonda juda ham chiroyli kutib olishadi. Hamma narsa juda ham sifati, o'shani pastanovkasi, bir har birta narsa o'ylanib qilinadi. O'sha narsa juda ham ishtirok etayotganingizda bilinadiki, prem shu ustida rostdan ham professionallar faoliyat yuritadi. Tojikistonda ko'p bo'ldi. Endi men Yevropaga chiqishimdan oldin boshida bittada Yevropaga boraman, o'sha yerdan chiqib, sekin-sekin keyin bu yoqqa o'zi bo'laman deganimda menga ba'zi bir tanishlar o'sha sohada yurganlar, endi mendan oldin yurganlar bor. Aytishdiki, sen birinchi o'zimizni shu esenga davlatlarni aylanib chiqqan, bir o'zingni tanishtirgan, sen haqingni xabardor bo'lishsan, seni mahsulotingni ko'rib, sen haqingda fikr bildiradigan bo'lishsin. Chunki chet elga chiqsang, ular baribir bizanikilardan shu biladigan shu esengilardan so'raydi, faloncha bizga qatnashyapti, bizani o'rvinga to'g'ri keladimi? Bizani o'sha dizaynerlar bilan bitta sahnaga chiqishga arziydimi yo'qmi degan har xil gaplar bo'lmasligi uchun birinchi bizni san haqingda yaxshi o'tkazib berishimiz uchun shu joylarda bo'lishing kerak deyishdi. Tojikistondan boshladik. O'shanda birinchi chiqishimizni o'zida 2018-yilda juda 6 yil bo'pti. Chiqmayman, hech qayerga bormayman, xarajat qilmayman ortiqcha, shundoq ham ishim zo'r. Shundoq ham zakazim ko'p deb yurardim. Lekin bu narsa pul yoki ish mijozlar o'zi yo'liga baribir senga kak dokument uchun yoki bir atchot uchun shu narsalar kerak. Qatnashing kerak, bilmaymiz, ishing yaxshi, xarajat qilgin kelmayapti. Lekin ko'rganingdan keyin boshqa dunyo deyishgandan keyin bo'pti, mayli bir borib ko'raman dedim. O'shanda ham 45 ta luk olgan ekanman. Telefon qilib organizator bilan gaplashsam, borsam popolniy programma o'zimni ko'rsatishim kerak.
qiyanda kelmanga imkoniyat bera olasanmi, vaqt bo'yicha, modellar bo'yicha desam, bo'ldi. Iloj shunaqa beramiz aka, sen bo'ldi deyishdi. Bordim. O'zi ham 6 ta chimadanda bordi, 4 kishi bordi. Modellar yetmadi, 2 martadan ba'zi bir modellar 3-chi krugda ham chiqishdi. Bo'ldi, aytganimni kelasan derdim-da. 3-chi krug bo'yicha bo'lardi, odamlar uje hozir tugaydi, mana hozir kengis chiqsa kerak deydi. 30-chisi, 40-chisi chiqyapti, haligacha ketyapti. Oxiri tugagandan keyin katta patok bilan, massa bilan chiqqanimdan keyin bir 4-5 minut olqishlar bo'lgandan keyin uje odamni sizga bo'lgan o'sha kutib olishi taassurotlarini ko'rib eshitganingizdan keyin rostdan ham o'shandan keyin shu pokazlarni effekti yoki o'sha yerdagi atmosfera yanada sizga katta ilhom bag'ishlashi, yanada bu sohani gullatib, yanada rivojlantirishga harakat qilar ekansiz deb. Shuning uchun ham o'sha yaxshigina katta motivatsiya bo'ldi. Haligacha o'sha Tojikiston Fashion Week prezidenti Tohir Ibragimov aytib turadi, unutma, lekin birinchi bo'lib bizadan chiqqansan deydi-da endi. Oxirgi marta bir yil ikkinchi bo'lib qoldi, uje qatnashmayapman ko'p Fashion Week-larga. Endi xudo xolisa yana boshlaymiz, kolleksiya yig'ib, chunki vaqt yo'ligi uchun hozir oxirgi payt o'zim ko'p joylarga bormay qo'ydim. Lekin juda ham zo'r motivatsiya, juda ham katta o'pit, ko'pchiligiga tavsiya qilaman. Xoh chet elliki bo'lsin, avvalambor o'zimizdan dizaynerlar bo'lsa mashhur bo'ladimi? Yangi yaqinda chiqqani bo'ladimi? Qatnashish kerak. Chunki klientlar bilan ishlayapsan, pul topaman yoki xarajat qilmayman. Bu narsa menga ortiqcha rasxod, bu noto'g'ri. Birinchidan aloqa, dizaynerlar bilan tanishasan, hammaning ishini ko'rib chiqasan, hamma bilan kontakt almashasan va san haqingda bilishadi o'tbetga borganda tavsiya qilish uchun. O'shaning uchun men boshida chetga chiqaman, u yoqdan ko'rinib keyin O'zbekistonda qatnashaman, uje meni chetda bilishgandan keyin dedim. Chunki chaqirishsa boraman, lekin o'zim yozmayman, iltimos qilmayman derdim-da hammaga. U yoqdan keyin uje ancha 2-chi, 3-chi kruglar qishki, bahorgi sezonlar bo'lgandan keyin o'zimizda ham bo'ldi, o'zimizda ham endi suda bo'lsam chiqaman, kak raz kolleksiyam tayyor. O'zimizda ham ko'rinishim kerak. Avvalambor o'zimizni yurtdi. Endi shu narsani rivojlantirib, ko'zga ko'rinishimiz kerak. O'zimiz haqimizda ma'lumot bildirishimiz kerak dedi. O'zbekiston Fashion Week'da chiqdi, keyin undan keyin Fashion Expo'ga taklif qilishdi. O'tdi ham, ham stend ajratib berishdi, ham bizga pokazda qatnashishga taklif berishdi. Endi har holda ko'p joyi ko'rgandan keyin yangi ham pokaz ham platforma bo'lgani uchun bir o'ylaysiz, ikkilanasiz. Endi menga kerakmikan, mana auditoriyam bormikan? Endi har holda shuncha joyi ko'rdik, o'zimizni obro' nomga egamiz. Endi bu yerda bizga qanaqadir rezon bo'larmikan deb ko'p o'yladi-da, lekin afsuslanmayman, rozi bo'ldim. Stend qilib berishdi, hamma aytganingizni kam kosti bo'lsa hammasini bartaraf etishdi. Biram iloji boricha maksimalni sifatli, yuqori darajada boshqa pokazlardan imkon qadar kam bo'lmaydigan darajada hamma narsani harakatini qilishdi. Men qoyil qoldim. Ekspoda vistika bo'ladigan bo'lsa ko'rgazma. 150 xildan oshiq qatnashchilar qatnashgan. Furnitura bo'yicha, materiallar bo'yicha u yoqda pokazdan tashqari sizda katta imkoniyat bor ekan, to'g'rima-to'g'ri o'sha birinchi qo'llar bilan aloqa bog'lash. Misol uchun endi to'g'ri biz katta partiyada tikmaymiz, seriyani chiqarmaymiz. Endi u yoqda ko'proq optoviklar, ilojisini topib gaplashib kelishsangiz ham bo'ladi. Kerakli kolleksiyangizda ham arzon narxda birinchi qo'ldan ola olasiz. Chunki to'g'rima-to'g'ri o'sha ishlab chiqaruvchi bilan siz aloqada bo'lasiz. Furnituralar ko'p narsa bizada yo'q, hali bizani bozorlar muhtoj shunaqa narsalarga. O'shanga tavsiya qilardim, qatnashmaydigan, agar dizayner bo'lmasa ham shu sohada yuradigan yoki material bilan ish qiladigan, furnitura bilan ish qiladiganlar kelib qatnashib, o'sha yerdan partnyorlarni topsa bo'ladi. O'sha yerdan sirasi biznesini yana rivojlantirsa bo'ladi. Chunki juda ham ko'p imkoniyatlar yaratilganini o'shanda bildim.
chunki o'zim ham 4 ta 5 ta turistik har xil organizatsiyalar, har xil materiallar bilan ishlaydigan brendlar bilan aloqada bo'ldik. Vizitkalar almashdik, ishlarini ko'rsatishdi. Men o'z haqqimda ularga ozgina ma'lumot berdim, men ishlarimni ko'rishdi. O'sha sifatda chiqarib beramiz deb. O'shaning uchun bu juda ham katta imkoniyat. U yoqdan ham misol uchun o'zingizga yarasha kerakli partnyorlarni qiziqtirib, aloqa bog'lasangiz bo'ladi. Siz haqingizda ham o'sha tegilar chet eldan keladigan har xil qatnashchilar bilib olishadi. Misol uchun sizni kuzatishni boshlashadi. Sizga qanaqadir takliflar bo'lsa yozishadi. Uni ham o'zini pluslari juda ham ko'p. Endi o'zim ham tavsiya qilaman. O'zi vistovkalarda ko'p bo'laman. Misol uchun vaqtim bo'lsa borib ko'raman. Har bitta odamning qilgan ishi, o'sha g'oyasi baribir qiziqdi, chunki yengilliklarni bizanikilar ham yaratib, sifatni ham chiqarib bera oladi. Agar o'sha narsaga talab bo'lsa, o'sha narsaga qanaqadir odamlar agar to'g'ri shart qo'ysa, ishlab chiqaruvchilar o'sha narsalarni qilib bera oladi. U chet eldan olib kelishi yoki bizanikilar qila olmaydi degan narsa yo'q. Agar hamma narsa pulga taqaladi. Endi bilaman, ko'pchilik brendniki zo'r bo'lsa kerak deb o'ylaydi. O'shaning uchun borib brenddan olaman deb o'ylashadi-da. Chunki men o'zim oddiy misol qilib aytishim mumkin. Liboy bitta qimmat brendni olib turib, hozir men o'zimni showroomimga ilaman. Uni birkasini olib turib, o'zimnikini qo'yaman-da. Mana mana naturalni tam sherstan tikilgan yoki tam juda ham noyob materialdan tikilgan, tam 4000 dollar, 5000 dollar turadi desam hech kim olmaydi. Yo'q, bu qimmat o'ldiydi. O'zimiz ana o'sha usulda tikilgan kostyumni olib turib, misol uchun o'sha brendda va butikka qo'yib turib, ularni logotipini qo'ysak, 5000, 10000 desa ham odamlar olib ketadi-da. Yo'q, bu yerda o'sha ko'proq o'sha logotip, o'sha nom rol o'ynayapti. Yo'q, chunki o'zimga ko'pchilik brendda va kiyimlarni olib keladi. Aka, shuni sal kengaytirib bering, semirdim yoki ozdim, ozgina peredelka qilsa bo'ladimi deb ushab ko'ramiz, sintetika bo'lib yozibdi. Xoh yozgi ko'ynanglar, hammasi sintetikada, havo o'tkazmaydi, lekin printi bor, qanaqadir logotipi bor yoki prem yangi kolleksiya deb o'sha narsa pokazlarda ko'rsatilgani uchun shu narsaga uchishadi-da. Kimgadir o'sha marka juda ham qiziq, xoh diskomfort bo'lsa, da o'sha narsalar noqulay bo'lsa ham, lekin olishadi. Lekin bizaga o'sha pulni to'lashdan bosh tortishadi-da, hali bor deb o'ylab. Endi shunisi bor, hali bor, unaqa qila olmaydi. O'zbekiston tekstil tikuvchilar yaxshi emas deb o'ylasa, lekin chetdan ham zo'r qilib chiqarishadi. Chiqarsa bo'ladi, chunki o'zimizda juda ham ko'p kiyimlarni ko'ramiz, buzilgan yoki bir qanaqadir klient o'zgarishiga qarab turib, semirgan, ozgan bo'ladi, bir xillatqa bo'ladi, bir xillatqa bo'lmaydi. Shu narsadan ko'ra biriga bir tikib beray deyman. Xuddi shunaqa chiroyli chiqib chiqadi. Agar yoqmasa, roziman, pulini to'lamasangiz ham. Bu xohlasangiz agar prosta tak naugat ketadi. Rozimisiz deyman? Yo'q, men sizlarga ishonaman, bo'ldi deydi. Chiqarib berasiz, bir 5-6 barobar arzonga chiqadi. Xuddi shunaqa sifat, xuddi shunaqa ko'rinishga ega bo'ladi-da. Ko'rgandan keyin o'zi lol qoladi-da. Men shu narsani Yevropadan falon pulga zakaz qilib, olib keltirib, 3 marta kiydim. Berib yuborishga ham jal kerak-da. O'shaning uchun endi ozib olsam yoki yana semirib olsam, balki shu narsani yana keyinchalik kiyaman, paka turib tursan deyishadi-da. Fashion Expo'ni yana bitta yaxshi tarafi bor. Bu pokazda qatnash tekin, ko'p imkoniyatlar yaratiladi. Misol uchun yangi yosh dizaynerlarga nazamiyatku deydi, aytib o'tmoqchiman. Chunki endi ko'p pokazlar baribir xarajati bo'ladi. Ko'pchilik yangi dizaynerga narx qo'yishadi, chunki o'ziga yarasha xarajatlari bor. No, bu pokaz tekin bo'ladi. Tekin deganda bu yerda hozir o'shanga yarasha bo'lar ekan degan tushuncha bo'lishi mumkin, lekin har bitta yo'nalishini o'zini ustalari, mutaxassislari bo'ladi. Xoh o'sha backstage da ham o'sha rejissyorlari o'sha yaratiladigan har bitta detallardan kerakli bo'lgan aksessuarlarga chiqib berishadi. Xoreograflar, modellar, chunki bizda shunaqa imkoniyat bo'ldi. Men aytganimda menda miksovi kolleksiya bo'ladi. Detski, женский, мужской hammasini olib chiqmoqchiman. Iloji bormi deganimda albatta
bor deyishganda men hayron qoldim. Chunki ko'p joylarda yo детский qilishingiz kerak yoki там женский yoki мужской. Misol uchun boshqa pokazlar borganda biz bolalarni olib chiqmaymiz deyishardi. Сразу aytishardi, yo bizda взрослый показ deb. Bir xil joylarda misol uchun biz sizga faqat женский model berishimiz mumkin yoki мужской model. O'rtada olib hammasini bo'lib berishimiz qiyin deyishardi. Bu yerda hamma narsa bor. Shuning uchun imkoniyatlar juda ham zo'r. Sifati katta Fashion Week'lardan ham ba'zi bir joylarida qulayligi tarafdan menga yoqdi. Sifati ham zo'rligi, muomalasi har birta qilingan o'sha xatti-harakati o'ziga mos edi, lekin menga kichkinagina qanaqadir oddiy ko'ringani bilan, lekin o'sha narsa sal shinamgina bo'lib o'tdi, chunki men endi u yoqdan katta bir natijaga erishaman degan narsa bilan bormagan edim, lekin o'zimga ham yoqdi deb, chunki o'zim ham chetdan ko'rdimki, qanaqa ko'rinishga ega bo'lar ekan, agar общий детский, мужской, женский chiqarsa chiroyli ko'rinadimi yo'qmi, o'sha yerdan bir eksperimentlarni qilib, o'zim uchun bir kamkostlarim bilib tasavvurga ega bo'ldim, lekin juda ham chiroyli fayzli o'tdi. Shuning uchun ham agar hozir bo'ladigan 5-sezoni bo'lsa ham yosh yangi dizaynerlar bo'lsa, bemalol taklif berib qatnashib, o'sha yerda o'zligini sinab ko'rishligi mumkin, chunki ko'pchilik xohlaydi o'zini tikkan kiyimlari, ishlari podiumlarda namoyish etilishini. Baribir bu yerdagi emotsiya boshqa, backstage'da turib, siz zabiblat qilib podiumga birga modellaringiz bilan o'sha kollektivni namoyish qilib, hamma sizga chapa chalib yoki bir olqishlar bo'lsa, конечно, buni hissiyotlarni tasvirlash qiyin. O'shaning uchun ham bir o'sha narsani, o'sha narsani his qilib boshdan o'tkazish kerak hamma. O'shandan keyin keyingisini bunaqa qilaman, uchinchisini sal boshqacharoq qilaman deb o'sha o'zini ani amalga oshmaydigan yoki bir qilaman deb surib qo'ygan proyektlari shu darajada tezlashib ketadiki, o'zi qiziqib qoladi. O'shaning uchun bu ham katta bir turtki ko'p dizaynerlarga, lekin qatnashish kerak. Agar vaqt bo'lsa, конечно, kolleksiyalarga nima deydan vaqt ajratib tikilishga tayyor turadigan bo'lsa, maslahat berardim. Hammaga beradigan savollarimiz bersam, O'zbekistondagi top 3 dizayner sizning fikringizcha? Endi top 3 endi мужскойлардан men ayta olmayman. Deyarli yo'q desa ham bo'ladi. Женскийларni endi ko'pini ko'rgan bo'lsam, ko'pi milliy kiyimlar. Endi deyarli bir-biriga yaqin. Kimdir ruchnoy tikadi, kimdir toshlar bilan boyitadi. O'sha atlas, beqasam printlarni, qanaqadir detallarni просто boyitish qo'l ishini ko'paytirish bilan, o'sha narsalar bilan sal ko'rinimliroq, qimmatroq bir chiroyliroq ko'rsatishga harakat qilishadi. Lekin unaqa hammani ijodini kuzatib, buniki zo'r ekan, buniki o'rtacha ekan deya olmayman. Lekin ko'pchilikniki bir-biriga yaqin. Oxirgi savollarimizdan biri, yosh dizaynerlarga nima maslahat bera olasiz? Nimadan ishni boshlashsin, nimalar qilishsin, shuni aytib o'tsangiz. Endi yosh dizaynerlar chizish bilan ish bitmaydi. Ko'pchilik chizishni o'rgansam, men dizayner bo'la olar ekanman, chizib har xil zo'r-zo'r ideyalar qilaman, takoy yengilliklar qila olaman deb, u chizgani bilan uni bizada amalga oshirib, xuddi o'sha chizmadagi narsani chiqarish qiyinroq. Endi agar bo'laveradi deydiganlar bor, lekin agar o'zini hurmat qilib, yo'q, men bundan ham zo'r qila olaman deydiganlar bo'lsa, unda zo'r, chunki bu narsalar endi ko'p vaqt talab qiladi. Endi kreativni narsalar chizib, ani qiyinlashtirgani bilan ham ish bitmaydi. Joyi kelganda hamma narsa ideyaga bog'liq. Bir paytlar Lady Gaga nominatsiyaga ani go'shtdan tikilgan, lahm go'shtdan tikilgan kiyimlardan chiqib shu bo'lgan, o'shaning uchun ham har xil variantlar bo'lgan, Armaniyaniki edi o'shanda. Bu yerda chizdim, dizaynerman emas, iloji boricha yengilligiga harakat qilasan, kuzatishsan, hammani ishini ko'rib chiqsan, meravoylarni ko'rishsan, sal dizaynerskiy faoliyatni boshlagandan keyin ozgina o'zini fishkasi, o'zini yo'nalishini topish kerak.
bitta da topsa, o'sha narsa yaxshi turtki bo'lsa, rivojlanishiga katta turtki bo'ladi shu narsa, agar bir qanaqadir kreativni o'zi uchun stil yaratsa. Ustida ishlash kerak, o'xshamayapti, odam xohlamayapti yoki yoqtirishmayapti, taklif qilsam hech kim olmayapti degan narsa emas. Ishlash kerak, ishonish kerak avvalambor o'ziga. Har xil mana shunaqa pokazlarni, har xil shu mavzuga mos joylarni ko'proq borib, ko'rib, tanishib, xulosa chiqarish kerak. Kim qanaqa tikyapti, kimma ishlash usuli qanaqa, maniki bilan nima farqi bor yoki balki o'rganasan, hammanikini ko'rib chiqib, keyin o'zingnikini yaratasan. Bu ham bir aqlli bir yo'nalish. Chunki qilasan, men nima qilib bo'lgan ekan-ku, men 5 yil oldin qilganni men endi qildim deydi, shu bilan bu bo'lmaydi deb yig'ishtiraveradi. Bu ham behuda vaqt sarflagani qoladi. Shuning uchun ham o'ziga ishonish kerak, hech kimga quloq solish kerak emas. Sekin-sekin sabr kerak bu ishda faqat. Har xil gaplar bo'ladi, kimdir yo'ldan uradi, kimdir yaxshi yomon shusa ham hazillashib yaxshi deyishi mumkin, bo'ladi deyishi mumkin, lekin o'zi uchun mukammalligiga erish kerak, to'xtash kerak emas. Har doim shu. Birinchi qiladigan ish ham shu doimiy izlanishda bo'lish kerak, chunki bu soha shunaqada, ya'ni hamma narsa tez-tez keladi, keyin ko'p odamlar bitta-ikkita kelaman bo'ldi deydi-da, unaqa odamlar uchun siz postoyanni yengilib berishingiz kerak. Misol uchun san'atkorlar bo'ladimi yoki o'sha oligarxlar bo'ladimi yoki bir elitalar bo'ladimi, ular katta priyomga bitta kiyishadi bo'ldi misol uchun. Shu bilan ikkinchi marta kiyilmaydi-da. Qimmatga tikilgan bo'lsa ham, mana shu narsa katta shu bo'ladi, shu yerda ko'rinadi. Ularga o'sha narsa muhim. O'shaning uchun iloji boricha har doim o'zini ustida ishlab, yengillik sari intilish kerak. Bilamiz, ko'pgina dizaynerlarda ana tikisi kelmaydigan, kelishmovchilik bo'lmay qolgan zamit odamlar bo'ladi. Blacklistda sizda kimlar bor? Agar aytsa mumkin bo'lsa. Endi bunaqa listda odamlar ko'p. Endi aytsam, ko'pchilik o'zini xabari ham yo'q, lekin bizda ham o'sha ro'yxat bor. Chunki juda ham ko'p bizani ozgina kamsitgan taraflari bor, zakaz berib oxirida pulidan qochib ishni ayb ishga to'n kelganlar bor. Keyin fikri o'zgarib qolib, menga yoqmayapti deganlar ko'p. O'shaning uchun ham men indamayman, bo'ldi, xo'p deyman. O'zgartirish kiritinglar, yengillik topinglar deydi. Men yo'q, olgan zakladimni qaytarib berishim mumkin. Daje olib qolmayman ham, pulini beraman. Vaqtim yo'q deyman yoki вообще ko'tarmayman. To'g'ri tushuntirish harakat qilaman bo'ldi. Chunki o'zingizni o'zingiz hurmat qilib, o'sha narsani ushlab turmasangiz, odamlarga qo'yib bersangiz, ko'pchilik bekorchi yoki qilib beradi deb o'ylaydi-da. Bu narsalar hozirgi kunda уже unaqa nima deydi, oddiy hol bo'lmaydi. Bizaga bu narsa juda ham muhim, chunki men o'zimizni ishchi bilaman, yomon bo'lishi mumkin emas-da. Qanaqa zamitchilar bilan kelishmovchilik bo'lib qolgan ba'zi ham ko'pgina artistlarga. Endi ko'p. O'shaning uchun san'atkorlar bilan deyarli ishlamayman. San'atkorlarni o'ziga yarasha injiqligi bor, o'ziga yarasha yengillik xohlashadi. Bir noyob narsalar, eksperimental, endi u narsalar ko'p vaqt oladi. Men endi har xil yaltiroq yoki rasmli yoki bir qanaqadir printli narsalar bilan oldin ishlaganman, kolleksiyalarga qilishim mumkin qiziqtirish uchun, lekin ancha uzoqlashdim. Chunki bu narsalar tushunib yetdimki, baribir ko'p paytlarda qo'llamayman, даже o'zimga ham qo'ymayman, chunki iloji boricha bilinmay qo'ya qolsam, men qilganim ham deyman-da, chunki o'zi bu narsa meni yo'nalishim emasligini bildirish uchun qilib beraman, faqat mayli iloji boricha ovoza bo'lmay qo'ya qolsam deb, chunki уже jiddiyligi o'tdi, o'zimizga yarasha klientski bazamiz bor. Shuning uchun ham yana san'atkorlar bilan ishlab, har xil rangli yoki bir yorqin narsalar qilsak, yana ozgina klient yo'qotishimiz mumkin. Shuning uchun ham iloji boricha kerakli 4-ta 5-ta pastani hamkorlik qiladigan, bir-birimizni tushunadigan, o'sha именно ular ham bizaga ishonib qo'yib beradiganlari bor, ular bilan ishlaymiz, lekin ko'p joylarda ishlamayman, chunki birinchidan ko'p
kiyim almashtiramiz deyishadi. Narxi bo'yicha ham kelisholmaymiz. Chunki pastroq bo'lishi kerak. Biz 3-4 marta kiyamiz, qimmatga olsak u narsa 4-5 martadan keyin jalka garderobda turadi yoki kimgadir berib yuborish. O'shaning uchun ham endi men ham o'zimizni ishchilarni yoki o'sha materiallarni hisoblaganda ular aytgan narxga to'g'ri ham kelmaydi. O'shaning uchun ham kim o'zini hurmat qilsa, rostdan ham o'ziga shu narsani yeb ko'rsa, marhamat, chiroyli narsa qilib beramiz. Iloji boricha o'sha miravoy bilan bir xil ko'rinishni sizga chiqarib beramiz. Rahmat kattakon, suhbatimiz juda ham qiziq o'tdi. Juda ham ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldik. Kuzatuvchilarimiz ham xursand bo'lsa kerak. Yo'qdingiz, vaqt ajratdingiz. Rahmat avvalambor. Sizga o'zi ko'rsatuvimiz yoqdimi? Yo'q, ko'rardim, men kuzatardim. Ba'zi bir olingan intervyularni ozgina-ozgina ko'rib chiqqan edim. Yo'q, yaxshi, zo'r o'ylangan. Как раз bizani soha bo'yicha bu yo'nalishlar bo'lish edi. Lekin bo'lsin, ko'paysin, rivojlansin. Men juda ham xursandman, chunki bizani ham eshitsin, tanishsin, ko'rishsin. Endi ani faqat og'izda bo'lib qolmaylik, chunki ko'p mehnat qilamiz. Bizaniki ham ani halol mehnat, aldaydigan yoki bir yediradigan narsalar yo'q-da. O'shaning uchun ham hamma narsa toza, prozrachniy, mana qilingan ish yoqsa olasizda, yoqmasa xavf bo'lishi yo'q. Chunki bu bozor, bu raqobatchilik, shuning uchun ham har bitta ishni qilgandan keyin chidashni bilish kerak. Tanqidni ham, maqtovni ham ko'tarishni bilish kerak, to'g'ri qabul qilish kerak. Shuning uchun ham bo'lsin, ko'paysin. Juda ham xursandman. Sizlarga ham omad. Xudo xolasa borib-borib dunyo tanigan dizaynerlar bilan ham suhbat olib borish nasib qilsan, ko'p chet ellik mehmonlar bilan yoki bir dizaynerlar, bir shu soha vakillari bilan chiroyli suhbatlarni kutib qolamiz. Rahmat. Sizlarga ham yuqori parvozlarni tilab qolaman. Rahmat. Hozir Suhrob aka bilan gaplashganda pokazlar haqida, Fashion Expo haqida aytib o'tdilar. Lekin qisqacha qilib, men ko'rsatuvdagi obunachilarim uchun ko'proq ma'lumot berish uchun organizatorlarni chaqirdik. O'zlaridan birinchi bo'lib eshitamiz. Hamma ma'lumotni to'liq qilib aytib bersangiz va avvalambor o'zingiz haqingizda tanishtirib o'tsangiz. Mani ismim Yorqinoy. Man Face kompaniyada ishlayman. Ko'pchilik so'raydi, Face nima deganini. To'liq aytsak, stay at your success. Ma'nosi muvaffaqiyatingizda turing. Bizning kompaniyamiz ko'proq rivoj beradi, ko'p bizneslarga rivojlanish uchun va ularga platforma yaratib berish uchun. Bugungi aytmoqchi bo'lganimiz, bizani bitta vistavkamiz, o'zimiz faoliyat ko'ramiz. Bu TFT Fashion. Bugungi kunimizda bizani katta vistavkamiz bor. TFT Expo. Otda bizani yo'nalishimiz ko'proq fashionga urug' berganmiz. Hozirgi kunda bizda ko'pchilik Xitoydan, Rossiyadan, o'zimizdan mahalliy производстволарымыз бар, участникларымыз. Бірінші выставканымыз аны 2022 елді бошлагамызы, яз маузумыды. Оша байтты біз 40-ты іштракчы білян бошлагамызы. Оша күнді 300 мин мехмон көргамызы, көргазымаймызды. Хозырге күнді бізді 150-тыдан ошық іштракчыларымыз бар. И куныге, да, куныге 5000 мехмон көрамызы. Куныге. Заны көргазмаймыз. Нафақат штрокчылар үшін платформа яратып берады. Штрок үшін. Нафақат стен. Балким, B2B встречаларымыз бар. B2B встречаларымыз. Бізі хар бір штрокчымыз аны. Авалары бар. O'rganib chiqamiz. Nima производство qiladi, nima taqdim qiladi, hammasini ko'rib chiqib, o'shanga moslab potensialni klient degandek topamiz har bir uchun. Kuniga 50 ta P2P strecha qilamiz har bir ishtirokchimiz uchun. Albatta, biz podium organizovat qilamiz, fashion.
bizani ishtirokchilarimiz albatta qatnashishi mumkin. Bu umuman bepul. Ular uchun albatta biz modellarni taqdim etamiz. Ular o'zini kolleksiyasini ko'rsata oladi, o'zining narsalarini, produksiyasini ko'rgazmada eng katta plusi siz kelasiz, nafaqat o'zingizning produksiyangizni ko'rsata olasiz. Albatta boshqalarning ham produksiyasini ko'rasiz. Nima bor, qanaqa bor, fikr almashasiz. Da, i eng katta plusi bizani ko'rgazmamizda networking. Так. Hozirgi kunda ham biz shu ishtirokchilarimiz bilan o'zimizni katta community'ni yaratyapmiz. O'sha community'da biz katta problemalarni olib chiqmoqchimiz. Har bir insonda produksiya, dizayner, например, qanaqa problema borligini, nima bilan uchrayotganini, da. Qanaqa, как это можно решить, что можно предложить, да? Мы стараемся это всё решить. И вот и также наша частная компания движется по этому направлению уже вот будет пятая наша выставка. В этом уже летом. А что показывает катнашчун или же стенд олшчун, кем не мурожает клиш керек, или же номер лаборма? Бізаны өзіміздің сайтымыз бар, албатта страничкамыз бар Инстаграмда. Отта хамы малуматлы бар, контактлы бар. Бізан менеджерларымызды мулақат қылышы мүмкін. Хар бір кем хоқылыген басы, толық малумат бер олеміз. Кем дұр сөрейді нарханы, кем дұр яны нама дұр сөрейді, джой. Хамы нәрсаны тағдым етамыз. Біләз, Өзбекистанды показ өткізілген организаты жүдейім көп, лекен сілі нема білі әжәліп тұра сілі нема фишкелі бар ке сілі әлділеге барып, показ өткізші керек адамына. Жүдейім, яқшы сауал болды. При изучении рынка вы можете наткнуться на то, что наша выставка больше дает отбор со стороны именно моды. На нашу выставку мы всегда зовем перспективных и известных дизайнеров. Мы очень известны в странах СНГ и вообще Средней Азии. И я думаю, ни на одной выставке нету, чтобы какой-то известный спикер приходил и просто делился своими какими-то инсайдами, какими-то своими кейсами и каким-то своим большим багажом опыта просто бесплатно. Он приходит, у нас были такие спикеры, как Лилия Рах, также Тата Шапиро, также у нас были визажисты известные и также очень классные мужские дизайнеры. У нас также, если считать из наших, например, тоже много задаются, кто из вас тоже приходит из узбекских, например, дизайнеров, у нас также выступала Надя Уз. Да, Надя Уз тоже делилась своим большим опытом. И я думаю, всегда всем становится интересно, когда кто-то приходит и просто рассказывает о большом своем опыте. Для наших, я думаю, новых и юных дизайнеров это очень интересно. Просто прийти и даже просто послушать, и просто изучить, что есть на выставке. Okay. Да, и когда вы покупаете, например, стенд, у вас также... предоставляемый подиум, мы предоставляем всех моделей. Модели как? Они уже обучены, они узнают, что делать, что как. И я считаю, вообще 3 дня этой выставки, она очень даже насыщенная. Вы просто теряетесь во времени и пока обходите все стенды, смотрите другие продукции, слушаете других спикеров, какие-то мастер-классы просто смотрите. У нас все это очень сильно организовано, мы очень уделяем большое внимание на это. И также наши производители каждый раз после того, как они участвуют, они уже у нас на следующий год уже делают нашу следующую выставку «Ребукинг». Больше 60 наших участников, потому что им очень нравится нас, потому что у них создается большой нетворкинг, они очень хорошо продвигают. У нас много кейсов, где они составляют большие договора, и они очень довольны. И за счет этого они каждый раз возвращаются.
А вход у вас бесплатный или же платный? Вход у нас абсолютно бесплатный. Мы также всех зовем, всегда обзваниваем. У нас есть своя регистрация, экспедат. Мы считаемся официальными дилерами в Узбекистане. Мы ставим их на каждую нашу выставку, которая также делает для нас свою дату, дату контактов, которую мы каждый раз обрабатываем перед каждой нашей выставкой. Мы зовем всех наших, например, посетителей, которые до этого были. Они с радостью всегда к нам приходят, потому что они берут какое-то что-то всегда новое от нас. Классно вообще. Яшлиге, фойдали, джойекен. Чунки показле, блас Узбекистанда хаммас жудеям пулли, ва жудеям кыммат. Асада шунака имконият бар экен, яш дизайнерлерге. Тавли мулоқат нашисы болар экен. Топ-топ. Яш дизайнерлерге бу жудеям котта имконият. Келіп, өзіні нәрселеріні, өзіні образларыны көрсетіп, қойғанлығым, просто как создавать свой личный бренд. Я думаю, это очень прекрасная платформа, которая дает столько возможностей на самом деле. Яна, Fashion Expo хақыды, қызықарлы малыматлы әтіп берсіз, қанақы фойдасы бар? Фойдасы? Бізден қар бір выставқамызды, қанақы дұрып көтті мұмоланы көтарышке харакет қырамызды. Өткен выставқамызды экология бойынша мұмаланы көтерді, бұл жүдің глобальны проблемалы, анықсы модыге тегішілі. Өзірге байтты бізді fast мода деген, fast fashion деген нәрсі бол. Мода өзгерген сары, қам кемлі керек мәз болатқан сабабылы экологиямыз страдайсы қуатты. Өшанге сабабылы бізді шу теманы көтерді, бізді біздің спикерларымыз келді, қозырге байтты, Өзбекистанды фалуят көріп өткенді. Бізге қысқача чүндір берішті, қысқача ба жүдем ұмылы. Нұман қысы болады, қанақып кемләні переработка қып, ресайклинг қозды шады, ресайклинг қылып, қанақып ені кенші имконият беріш мүмкінлігіні кемләге бізге жүдем зор мәлімат беріп кетішті. Жүдем зор деп ойлаймын, бар-барам бұл темаланы қамы кепірады, лекен ішіне мақымейді, да. Қазіргі пайтты, бізді 5-ші выставқамызаны еңгі тема көтірмақшымызды. Темамызды ұшық мұлақат, ұзымызаны іштірокчыларымыз үшін. Бізді ұзымызге бітті көтті коммуниті құмақшымызды. Ұшы коммунитиді көтті глобальны проблемадан көтірмақшымызды. Нафақат экология хақыды, бәлкен бошқа көлді проблемаланы, бізаны нафақат еш дизайнерларымыз, бәлкен бошқа таңықлы дизайнерімізлі ұчыраваткен, хайотты ұчыраваткен проблемаланы көтірмақшымызды. Үзі бізан платформамыз шу үчін яратылген, қанақыдыр производителіні топыш үчін қылы, сұфатлы, тез, бірінші қолдан олыш үчін. Шу проблемаларын көтірмақшымызды, нафақат шу проблемаларын, бәлкен бошқа проблемаларын қанақыр рывочланыш үшін, рывоч көріш үшін дизайнерларымызаны, еш дизайнерларымызаны, қанақы бренд формировать күліш үшін, қанақы ұшы проблемаге қарап, кемі спикерлі үшін, шақырыш үшін, кемілің көрішмақшы үлі. Бізді де шу имконият бор, кімдірләні мехмонге чақырыш үшін бізден выставқамызды. Спикерлерімізден бәлкім қанақадыр мәлімуат ма, қанақадыр инсайдыланы ұлыш үшін чақырамызды қар сапар. И шу комьюнитиде бізді жүдем көттір өчіқ мағықшымызды, ұшы нетворкингі бір-бір үшін, ердан бер үшін, бір-бір үшін қанақадыр опыт білім делиться қылып, қанақыдыр свой чемодан бі опытты, чтобы они делились со всеми друг другом и чтобы узнавали что-то новое. Потому что у нас очень хорошо развито, когда кто-то друг другу помогает. И это очень важно в наше время сейчас. И мы думаем, что это наша комьюнити будет очень полезным для наших всех производителей, также дизайнеров, чтобы они были с друг другом на контакте и работалось намного легче. Вообще классно. Да. Вас это придумали. Да. Также на нашу выставку
но участвует много также производителей с России, с Китая. У нас мы в партнерстве работали изначально с нашими турецкими партнерами Литер Экспо. У них тоже большой опыт в выставках, у них более 300 выставок. А также мы им помогаем также с развитием, и также они нам. Сейчас у нас также присоединились наши друзья с Китая, они тоже очень заинтересованы этой выставкой, они видят в этом большой потенциал, и также зовут своих каких-то производителей, крупных производителей, участвовать на наших выставках. Также мы сейчас работаем над, чтобы позвать кого-то, также каких-то производителей с Европы. Но в нашем сейчас многие видят в Узбекистане потенциал большой, потому что у нас производятся такие производители, как Nike, Hugo Boss на Мангане, например, а также еще другие какие-то российские бренды, как Collins, Gloria Jeans. И сейчас, я думаю, это очень важно для нас дальше развиваться, и для нас наша компания очень трудится, чтобы была такая прекрасная платформа для всех и в общем доступе. Маңызды хабар маалыматларды беріп өттіңіз. Ең қызық маалыматтардың бірі бұл 5-ші выставка қашан болады? Біз Құдай қаласа июль айында, июль ахырында қаламыз. Даталарды анонсировать қыламыз. Бізді күзетіп болыңыздар. Бізді комьюнити встречамыз май ахырында болып өтеді. Даталарды жазамыз. Да, бұқлыро. Бірге yig'ilamiz, hamma vaproslarni olib chiqamiz, kimlarni, kim turlarni, kim kerakligini taqdim etamiz. Yana aytib o'tmoqchimiz, biz nafaqat Toshkentda bu ko'rgan tumanimizni rivojlantiramiz, keyingi yil 2025-da bizning planimizda bor Bakuda, Ozarbayjonda ko'rgazmamizni ya o'shada ham o'tkazishga plan qilamiz. Da. O'tdan ham juda ham ko'p zaproslar kelyapti bizga. Qachon bo'ladi? Nima qilamiz? O'tdan ham juda ham ko'p produksiyalar bor. Balkim qanaqadir furnituralar, ular ham juda ham ishtirok etishmoqchi. O'shanga ham spros bo'lgani uchun ham biz plan qilamiz shunaqa ko'rgazmani ham o'tkazishda. Judayam manimcha ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldim. Rahmat aytganingiz uchun. Bizani ham yosh dizaynerlarimiz juda ham foydali bo'ldi. Qolganini esa o'zlariga telefon qilib yoki yozib bilib olishligi mumkin. Sizga ham rahmat vaqt ajratib, bizga shunaqa ma'lumotlar berganingiz uchun. Xohlasa 5-chi fasllikda ko'rishib qolamiz. Men unutdim, obyasatilni o'zim boraman. Chunki o'zim dizayn bo'lgan uchun juda ham qiziq. Rahmat sizga. Sizga ham rahmat. Biz ham umid qilamiz. Siz o'zingiz chiroyli kolleksiyangiz bilan kelasiz va ishtirok etasiz bizning ko'rgazmamizda. Xohlasa nasib bo'lsa 5-chida obyasatilda qatnashaman. Rahmat. Rahmat. Ciao.